Ko'rasan mana shu qizni? Jonimdan ortiq. Ha, bor, mana imkoniyat, gapir hozir. Дух im yetmaydi-da, jo'ra. Ey, san uchun o'zim gaplashib beraymi shu qizni? Shunday qilsa bo'ladimi? Конечно, bo'ladi. Zo'r bo'lardi, jo'ra. Qarab tur. У камина в 6 утра разбитая душа. И все Hozir bir minut. Jo'ra, shunaqa zo'r qiz topgansan, ishon. Man oldin aytaymi? Jinni bo'ldingmi, birdan aytilmaydi qiz bolaga. Sal расход qilish kerak, подход qilish kerak, nimadir olib berish kerak. Xo'rozqand olib beraymi? Yo'q, ey, yur. Фотография твоя. Hozir, hozir. Shu man haqimda gapirmayapsan desam. Полный san haqingda gapiryapman hozir. Qaramayapti-ku menga. E, birdan qarashga uyaladi qiz bola degan. Bor, счёт ni to'la. Bo'pti, to'layman. Kulsin menga. Aytaman, hozir kuladi. Shunaqa omadli yigitman. Yaqinda Amerikaga vizam chiqqan, ishonasizmi? Man haqimda gapir, man haqimda gapir. Uzoqdan aylantirib san haqingda gapiraman, jim o'tir. И masjidga to'xtaymiz, keldik. Keldikmi? Tush yerda to'xtatib yuboring. To'xtang, o'zim ochib beraman. Ehtiyot bo'ling, xo'p? Keling. Rahmat. Taksi pulini to'lab tush. Man hozir to'layman. Bitta qo'ldan ushay, gaplash. E, ushlaging kelyaptimi? Ay, 2 yildan beri ushlagim keladi. Bo'ldi, taksi pulini to'la, hozir ushlaysan. Bu ham biznes chaqirgan. Qancha bo'ldi, aka? 55 ming. Yo'q. 10 mingdan kelardim man mana shu yoqqa. Magazinga nima kirdik? Yaxshi ko'rgan qizning sifat shirinligini yegisi kelibdi, nima qilay? Bu ham sifat yer ekanmi? Hada. Jiyanlarim ham sifat yeydi. Ya, agar yoqmayotgan bo'lsa, ketaveraman. Ey, pulni ko'ndir, tez ko'ndir. Bo'pti, pulini to'la, o'zimga ham energetik olaman. Yo'q, yoqmayotgan bo'lsa, ayt, Bobur, kerak emas menga. Bo'pti. И звезды мирно падали, как будто для меня. Я каждый раз загадывал тебя не потерять. Ha? Bo'lyapti, nima bo'lyapti? Nima, man sevgan qizimsan, подушка qilib yuribsan? Uyga kuzatib qo'yyapman, Bobur. Ya, nima bo'ldi? Mani gapirdingmi, yo'qmi? Gapirdim san haqingda. Yoqmabsan. Amakilarga o'xshaydi, rangini qara, qop qora deyapti. Xafa bo'lma, qiz bola shunaqa o'zi. Bo'pti, bu qizni o'rama. Boshqa qizni o'rasang o'ra, buni o'rama. Menga qadrdon bo'lib qoldi bu. Bobur, menga qiz millionta, nima qilaman shuni? Hayotim. Labay, hayotim. Hayot. Ya hayvon. Yo кусок. Qilgan расход larimni hammasi teshib chiqib, запал videolaring tarqalib ketsa. Biring ikki bo'lmasin, ikkalang biror narsa bo'lib qolgan ish qilib mana shu yerda. На 6.